O'ranganlarni joniga tegib ketgan gaplarni aytamiz va qochamiz. Ro'mol o'radi degani erga tekkisi kelib qopti degani emas. Ro'mol o'radi degani u sochi kir, kal degani emas. Ro'mol bu arablarning kiyimi emas. Ro'mol o'radi degani kimdir baqirsa, haqorat qilsa, indamay turish kerak degani emas. Musulmon odam o'zini himoya qiladi. Летом нам в платке не жарко и не потеем, нам комфортно. Ro'mol o'radi degani ko'chaga chiroyli kiyinib chiqsa, o'zini ko'rsatmoqchida degani emas. Uni ham chiroyli yurishga haqqi bor. Ro'mol o'radi degani u farishtaga o'xshab uchib ketadi degani emas. U ham odam, xato qiladi. Ro'mol o'radi degani boshqalardan boshqacharoq bo'lib ketdi degani emas. Shunchaki hayotida bitta muhim qarorni qabul qildi degani, xolos. Ro'mol o'rash yoki o'ramaslik Bu har kimni o'zini qarori. Bu majburlab qilinadigan ish emas. O'ranganlarni joniga tegib ketgan gaplarni aytamiz va qochamiz. Ro'mol o'radi degani erga tekkisi kelib qopti degani emas. Ro'mol o'radi degani u sochi kir, kal degani emas. Ro'mol bu arablarning kiyimi emas. Ro'mol o'radi degani kimdir baqirsa, haqorat qilsa, indamay turish kerak degani emas. Musulmon odam o'zini himoya qiladi. Летом нам в платке не жарко и не потеем, нам комфортно. Ro'mol o'radi degani ko'chaga chiroyli kiyinib chiqsa, o'zini ko'rsatmoqchida degani emas. Uni ham chiroyli yurishga haqqi bor. Ro'mol o'radi degani u farishtaga o'xshab uchib ketadi degani emas. U ham odam, xato qiladi. Ro'mol o'radi degani boshqalardan boshqacharoq bo'lib ketdi degani emas. Shunchaki hayotida bitta muhim qarorni qabul qildi degani, xolos. Ro'mol o'rash yoki o'ramaslik Bu har kimni o'zini qarori. Bu majburlab qilinadigan ish emas.